assalomu alaykum azizlar dugonajonlar tengdoshlar aziz ayollar hammalaringizni kelayotgan bayram bilan tabriklayman shu bayram bahonasi bilan dugonalarimga atab yozgan she'rimni o'qib bermoqchiman she'rimni nomi ham dugonalarim hayot tashvishlaridan ortib yo'qlash uchun vaqtlarim yetmas lekin sizdan kechaolmayman hech qadr topgan dugonalarim sog'intirib o'tadi kunlar mehringizni qu'msaydi dillar ayting kutib turasiz qayda qadr topgan dugonalarim yoningizga tez shoshib borib sevinch g'amim bori borlig'im sizga sizga aytgim keladi qadr topgan dugonalarim saqlab qo'ygan so'zlaringizdan pichirlashib sho'x kulishsaydik o'rgiloyin o'zlaringizdan qadr topgan dugonalarim farzandingiz kamolin ko'ring go'zal oylar tinch omon bo'ling hurmatingiz baland har joyda qadr topgan dugonalarim hayot tashvishlaridan ortib yo'qlash uchun baxtlarim yetmas lekin sizdan kecholmayman hech qadr topgan dugonalarim kirib kelayotgan bayram bilan obunachilarimiz qatorida bo'lgan ayollarni ham tabriklayman bayram bahonasida dugonalar diydorlashib suhbatlashib kayfiyatlarini bayramona qilishlarini tilab qolaman yana ko'rishguncha ke... xayr